Uyg'onmagan qancha bilmaydi hech kim. Saharda uyg'onib ko'z ochdik shukr. Qora mayiz bilan, novot bol bilan tinch nonushta qilmoq qanchalar huzur. Ko'rdik charaqlagan bobo quyoshni. Goh yozda qizimiz, goh yashnar bahor, kapalak raqsini, maysa rangini umrida bir bor ko'rolmagan bor. Yurib, yurib charchadingiz, toliqdingizmi? Noshukurlik qilmang, ozgina o'ylang. Oyoq kiyimi bor, ammo kiyishga oyog'i yo'qlarning holini so'rang. Libosingiz yoqmay, jig'i bironsiz, kiyim ko'pligidan yotar qalashib, doppi topilar deb jon qayg'usida tentiydi qashshoqlar ushoq talashib. Bolalar uyida g'arib go'daklar zor yurar bir marta ona deyishga. Ikkita issiq non olingda darrov boring, boring onangizni ko'rib kelishga. Sizni bugun ishdan bo'shatishdimi? Shumi tashvishingiz, shumi muammo? Qarang, o'z uyini bo'shatib qo'yib muhojirlar yig'lar vatandan judo. Orzu havas ko'rmay o'tayapman deb noliyapsiz. Balki og'rinayapsiz. Qaydadir ochlikdan qirilyapti xalq, suv deb yig'layapti. Eshityapsizmi? O'g'lingiz shifokor bo'ladi bugun. Uni quchoqlaysiz g'ururga to'lib. Qaydadir bir ayol o'ksib dod solar. Bola yo'q beshikka boshini qo'yib. Oxirgi pulni ham ishlatdingizmi? Xudo yetkazadi banda rizqini. Umr tilang. Umr tilang xasta bemorlarga siz bugun kimlarnidir oxirgi kuni. Boriga shukr deng, yo'g'iga sabr. Choyxonaga chiqing, kutar ulfatlar. To'ylarga borasiz chiroyli bo'lib, qo'lingizga to'lib ketgan to'yxatlar. Tog' desangiz tog' bor, bog' desangiz bog', daryolar mavj urar, har tomon yashnar. To'lib toshib yotar to'kin bozorlar, kim nima izlasa o'shani topar. Doim sergak turing va aql bo'ling. Vatanni avaylang to'rtta tomonda, yana bir chiroyli tong otmoqda. Baxtiyorlar yurti O'zbekistonda. To'g'risini aytsam, ko'nglimdan allanechuk his tuyg'ular o'tdi.